Sizlar yaratgan egam bunyod etgan timsolsiz. Qosh ko'zlari charosu, shirin so'zlari bolsiz. Sizlar farishtalarga yerdan yaqqol misolsiz. Jon so'rasak jonin bizga tutgan ayollar. Dard kelganda biz bilan tengday tortgan o'zingiz, oilam deb har ishdan bizga ortgan o'zingiz, iymoningiz but bo'lsin, yorug' bo'lsin yuzingiz, ko'zdan chiqqan yoshini ichga yutgan ayollar. So'z topilmas sizlarni ta'rif etmoq onida. Bordirki o'rningiz mard erkakning yonida, yurtga bo'lgan muhabbat oqib turar qonida, shu yurt uchun lozimki jonin bitgan ayollar. Bizni maftun aylagan sizni dilingiz go'zal. Hech yomon so'z chiqmagan shirin tilingiz go'zal. Bizni shunday suvguvchi aziz fe'lingiz go'zal. Bizni deb ko'zlarini nuri ketgan ayollar. Jon bermoqlik arziydi sizday qora ko'zlarga. Munosibsiz dunyoda eng jilokor so'zlarga ta'zim qilmoq joizdir bugun asl sizlarga, oilam deb har qanday zahmat chekkan ayollar. Ikki dunyo yaxshilik, saodatga yor bo'ling. Siz dard ko'rmang hech qachon, xomush yurmang, zo'r bo'ling. Erkaklarning baxtiga yaxshi bo'ling, bor bo'ling, shu el uchun, xalq uchun umrini sotgan ayollar. Bayramingiz muborak, doim sog' bo'ling. Siz yig'lamang, biz bormiz, siz doim quvnoq bo'ling. Baxtimizga bir umr siz bizga hamroh bo'ling. Bizni o'ylab o'zidan kechib ketgan ayollar. Bu erkaklar sizlarga atab qo'ygan so'zlari, chiroyingiz oldida aytolmagan o'zlari. Shonli adliyamizning ayollari, qizlari, faqatgina xalqidan duo kutgan ayollar qahramondir adolat qo'lini tutgan ayollar.